davriy sistema va davriy qonun oltmish uchinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha va ruscha to'plam bo'yicha oltmish to'rtinchi testga to'g'ri keladi poloniy ikki yuz to'qqiz izotopi poloniyni ikki yuz to'qqiz izotopi berilgan demak davriy sistemaga qaraydigan bo'lsak polonini tartib raqamini ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi bu yerda sakson to'rtinchi element berilgan mana poloniy 84 to'rtinchi element ekan pozitron hosil qilib parchalanadi Poloniy. demak pozitron bu beta plus massasi nol bunda neytronlar soni 4 birlikka ortgan bo'lsa demak poloniydagi neytronlar soni hosil bo'lgan elementdagi aytaylik boshqa bir element hosil bo'lgan va unda neytronlar soni 4 birlikka ortgan bo'lsa 104.5 mg poloniy parchalanganda ajralgan pozitronlar sonini no hosil hisoblang demak element hosil bo'lishi kerak kelinglar birinchi poloniydagi neytronlarni hisoblab olamiz 209 84 to'qqiz minus yigirma besh uh, chiqadi bir yuz yigirma beshta neytron bor poloniyda hosil bo'lgan elementda esa bir yuz yigirma to'qqizta neytron bo'lishi kerak bu uchun element bir yuz yigirmanchi element bo'lishi kerak chunki massa o'zgarmaydi mana bu yerda ikki yuz to'qqiz bu yoqda ham ikki yuz to'qqiz bo'lishi kerak massa ikki yuz to'qqizdan agar bir yuz yigirmani ayiradigan buham a, a yo'q bir yuz yigirma emas sakson sakson bo'lishi kerak element saksoninchi element o'shanda agar saksoninchi element bo'ladigan bo'lsa bu ikki yuz to'qqizdan saksonni ayirsam bir yuz yigirma to'qqiz qoladi neytronlar ikki yuz to'qqiz minus sakson bu yerdan chiqadi demak bir yuz yigirma to'qqiz endi sakson to'rt bu yerda sakson bo'lyapti agar 4 ta pozitron chiqsa mana bu zaryadlar teng bo'ladi demak yadro reaksiyasida massa o'zaro teng bo'lishi kerak reaksiya natijasida reaksiyaga kirishayotgan zarrachalar mana bu o'ng tomondagi va chap tomondagi strelkadan massalari va protonlari ya'ni bu zaryadlari ham desa bo'ladi proton zaryadga teng bo'lgani uchun zaryadlari o'zaro teng bo'lishi kerak va demak neytronlar o'zaro teng bo'lishi kerak neytronlar neytron bu o'sha massadan protonni ayirganimiz mana bu 209 dan 84 sakson ayirganimiz massa teng bo'lsa zaryad teng bo'lsa ayirmasi ham neytron bo'ladi ayirmasi ham teng bo'lishi da to'g'rimi demak ushbu 3 ta narsa teng bo'lsa yadro reaksiyani to'g'ri demak yozgan bo'lamiz zaryadlar teng ko'rib turibmiz 84 dan, demak 84 to'rt bu tomonda zaryad 4 ga 80 ni sakson 84. 209, 0 ga 209 ni qo'shsam 209. iki yuz to'qqizdan sakson to'rtni ayirsam demak manabu, a, 4, a, usayam, bu yerda bir yuz yigirma beshta neytron bu yerda esa bir yuz yigirma to'qqizta neytron elementda lekin mana bu pozitronda pozitrona noldan to'rt noldan birni ayiradigan bo'lsak minus bir to'rtta bo'lgani uchun minus ta neytron bor bunda bir yuz yigirma to'qqizga minus to'rtni qo'shadigan bo'lsam neytronlari ham bir yuz yigirma besh neytronlari ham teng demak ikki tomon bo'yicha ho'p demak ikki yuz to'qqiz milligrammpoloidan demak 4 milli mol uh, nima hosil bo'ladi pozitron hosil bo'ladi bu yerda agar gram bo'lsa mol milligram bo'lsa milli mol demak 209 milligram to'qqiz 4 to'rt milli mol bu 4 milli mol degani mingga bo'ladigan bo'lsam 0.0 demak nol, nol, nol degan ya'ni nol butun mingdan to'rt deganda de, Xo'p. ho'p 209 yuz to'qqiz milligrammidan mol hosil bo'lsa 104,5 yuz to'rt butun mol hosil bo'lishini topishim kerak 209 ni -20, yarmi bir yarim bo'ladigan bo'lsa 0,004 ni yarmi 0,002 mol bo'ladi yoki 2 milli yoki 0,002 mol bu uh, yerda endi har bir mol zarrachada 6.02 10 darajasi 23 dona zarracha bor har bir 1 mol zarrachada moddada shuncha zarracha bor bu NA, ya'ni Avogadro soniga teng buni 6.02 10 darajasi 23 uchga ko'paytirsam nechta zarrachaligini topaman yoki bo'lmasa qisqartirib shuni ko'paytirilgan NA deb yozib qo'ysam bo'ladi 0.002 ko'paytirilgan NA n oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uch ekanligini biladi hamma shunga ko'paytirsa zarrachalar soni kelib chiqishini ham demak s javobga to'g'ri kelyapti nol butun nol nol ikki n a